Assalomu alaykum kanalim kuzatuvchilari, Fayzli Bek oshxonasiga xush kelibsiz. Issiq kunlarda muzdekkina yumshoqqina shirinlikni birgalikda tayyorlab ko'ramiz. Toza yog'siz idishimizga 3 dona tuxum, 1 chimdim tuz, 150 gram shakar, qoshiq ichida vanilin solib, vinchik yoki mikser yordamida aralashtirib olamiz. Tuxumni aralashtirib bo'lgandan so'ng 50 gram o'simlik yog'i, 100 gram sut solib, yana bir aralashtirib yuboramiz. Endi elakchamizga quruq masalliqlarni solamiz. 150 gram un, 2 qoshiq kakao, 1 choy qoshiq qavartma solib, yaxshilab aralashtirib olamiz va tuxum masamizga solib, o'rtacha quyuq suyuqlikda xamir tayyorlab olamiz. Mana biskvit xamirimiz ham tayyor bo'ldi. Mana shunday quyuq suyuqlikda ranglari chiroyli xamir bo'lishi kerak. Endi xamirimizni tayyorlagan listimizga solib, bir tekislikda yoyib olamiz. Bu listimizning razmeri 25 ga 35 sm. Xamirimizni sovigandan so'ng, hamma joyiga bir tekislikda yoyib olamiz va qizib turgan duxobkaga 15-20 daqiqaga pishirishga qo'yamiz. Xamir kam bo'lgani uchun juda tez pishadi. Meni duxobkamda 15 daqiqada tayyor bo'ldi. Pishish vaqtlari qolipni katta kichikligiga ham bog'liq. Agar siz kattaroq qolipga solsangiz, tezroq pishishi mumkin. Shunisiga ham e'tibor berasiz. Biskvit tayyor bo'lguncha kremini tayyorlab qo'yamiz. Krem uchun qaymoq, shakar, vanilin solib yaxshilab aralashtirib, sovutgichimizni muzxonasiga qo'yib qo'yamiz. Shakar o'rniga xohishga ko'ra quyultirilgan sut yoki shakar upasi solishingiz mumkin. Mana biskvitlarimiz ham chiroyli bo'lib pishib chiqdi. Oralari ham juda yaxshi pishgan. Endi buni xona haroratida to'liq sovutamiz. Sovib tayyor bo'lgan korjamizni qo'limiz bilan maydalab olamiz. Xohishga ko'ra pichoq yordamida to'g'ri bosangiz ham bo'ladi, lekin qo'l bilan maydalangani yanada maynroq bo'ladi deb o'ylayman. Korjimizni oralari ham juda chiroyli pishgan, g'avak-g'avak bo'lib, mazasi ham juda zo'r, xuddi shokolad ta'mi kelib turadi. Kakaoni hisobiga masalliqlarni ko'paytirib pirog ham tayyorlasangiz, juda mazali pirog bo'ladi. Mana korjimizni ham chiroyli qilib maydalab oldik, endi buni bir chetga qo'yib kremimizni tayyorlab olamiz. Morozilnikka qo'ygan qaymog'imizni olib, yaxshilab aralashtiramiz. Chetlari endi muzlashni boshlagan bo'ladi. Yaxshilab aralashtirib, mikser bilan ko'pirtirib olamiz. Kremga mikser izlari tushib, qattiq quyuq krem bo'lgandan so'ng, mikserimizni to'xtatamiz. Ortiqcha mikser qilib yubormang, qaymoqli krem chirib tushishi mumkin. Mana kremimiz ham mana shunday silliq, qattiqqina bo'lib tayyor bo'ldi. Endi shirinligimizni yig'ib olamiz. Shirinligimiz uchun banan va yong'oqni tayyorlab oldim. Siz xohishga ko'ra boshqa mevalardan ham foydalansangiz bo'ladi. Hozir O'zbekistonda qulupnay sezoni, qulupnaylardan ham juda mazali va chiroyli bo'lib chiqadi. Endi kremimizni qopchamizga sop tayyorlab olamiz. Endi idishlarimizni tayyorlab, shirinliklarimizni yig'ib olamiz. Menda ikkita mana bunday katta idish. Agar siz mehmondorchilik uchun tayyorlamoqchi bo'lsangiz, kichkina idishlarga tayyorlashingizni tavsiya qilaman. Shunda juda chiroyli va barakali shirinlik bo'ladi. Endi shirinliklarimizni mana shu ketma-ketlikda yig'ib tayyorlab olamiz. Birinchi idishimizga eng birinchi tagiga krem surtdim, so'ng ustiga ushoqlar sepib, yana ushoqlar ustidan krem, krem ustidan banan terib, banandan so'ng yana ushoqlarni sepib oldim va kremimizni surtib, bananlar bilan bezatib oldim. Tayyor bo'lgan shirinligimiz ustiga ushoqlardan sepib oldim chiroyli ko'rinish uchun. Mana birinchi idishdagi shirinligimiz tayyor bo'ldi. Endi navbat ikkinchi idishimizga. Ikkinchi idishimizga birinchi bo'lib ushoqlarni solib, qo'lim bilan mana shuni yaxshilab bosib oldim va kremlarni bir tekislikda yoyib oldim. Menda krem kamroq bo'lgani uchun yetmay qolmasin deb kamroq surtdim o'rtalariga. So'ng krem ustidan yong'oqlarni maydalab sepib oldim.
va qolgan ushoqlarimizni hammasini soldim va ustilarni chiroyli qilib tekislab, yana ustiga krem surtib oldim. Kremni tekislab olgandan so'ng ozgina shokoladni eritib, shirinligimiz ustiga surtib chiqdim va yong'oqlar bilan bezatib oldim. Mana bir-biridan chiroyli va mazali shirinliklarimiz ham tayyor bo'ldi. Endi bularni 1-2 soatga sovitkichga qo'yamiz, kremlari yanada singib, yumshoq muzdek bo'lishi uchun. Mana oradan 2 soat o'tib, shirinligimizni tanovul qilishni boshladik. Muzdikkina, yumshoqqina, juda mazali bo'pti, bizga juda yoqdi. Sizlarga ham issiq kunlarda oila a'zolaringiz uchun mana shunday shirinliklarni tayyorlab berishingizni tavsiya qilaman. Keyingi videolarda yana g'oyibona ko'rishguncha omon bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling.